Kelishtirib berasiz, ha? 6 deganimizda 6 dan o'tib berasiz. 6 dan o'tib berasiz. 6 dan o'tib beraman deyaptilar. Mana aziz obunachilar, ko'raverasizlar. O'rtinyapti. Qardikida o'zi asli. G'ashtobod G'uzor, ha? G'uzor ekan. Uylari 1 million 300 dan ekan. Qo'chqorlari 1 million 400 dan ekan. Dastavkalar bepul ekan. Bozor nechi pul so'rab qo'yuvchalar? Bozor aka arxi so'rayapti. Bitta setka qilib o'rab qo'yibdilar aka. Nechi puldi? Narx. 32 dan. 3 million 200 dan. Katta kichik aralash. Ha. 3 million 200 dan ekan do'st va qo'chqorlar so'raganlar. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana Azbek Mo'minov kanali 2025-yilning 11-may bugun men Qarshi Karvon mol bozoriga keldik aziz obunachilar. Hozir narx-navolarni tanishtirib o'taman. Bir hafta davomida qanday narxlar o'zgargan, shuni ko'rsatib o'taman. Biza bitta obuna tugmasini bosib qo'yinglar aziz obunachilar. Videomiz oxirigacha kuzatib boringlar. Qiziq joylari ham o'tib kelishi mumkin, o'tib ketishi mumkin. Yangi obunachilar bo'lsa, bir chap tarafdan bitta obuna tugmasi bilan bitta like tugmachasini bosib qo'ysa shuni o'zi yetadi. Videoda oxirigacha kuzatib boringlar, qiziq joylar ham o'tib ketishi mumkin. Ha, bo'lmasa boshladik. Aziz obunachilar, qani boshladik videomizni. Bizani kuzatish davom etaveringlar. Hozir qo'chqorlar narxi bilan tanishtirib o'taveraman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul ekandi? 6 million. 6 million so'm ekan. Mana aziz obunachilar. Qo'chqorimiz. Bozor nechi pul so'rayapti, og'a? 5,5 million so'radi. Boqqanmisiz deyman, yaxshigina. Yemagan deyman. Yo'q, yemagan yuradi. Dala yurganmi? Dala yursa bunday bo'lmasa kerak. Zoti shunday deyman. Yurasizlar, mana aziz obunachilar, kiyimlari. Bo'layotgan narx nechi pul aka? Qardiki o'zi. Surxondaryodik, ha? Bo'ladigan narx nechi pul? Kelishtirib berasiz, ha? 6 deganimizda 6 dan o'tib berasiz. 6 dan o'tib berasiz. 6 dan o'tib beraman deyaptilar. Mana aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Narxini. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizdanmi bular? Nechi puldan bo'lyapti aka? Qo'chqorlar. Bu yoqdami? Bu yoqda 4,5 milliondan ekan. Mana aziz obunachilar, qo'chqorlar. Bozor nechi puldan so'rayapti aka shu taraf? Aka bularni 4 dan. 4 milliondan so'rayapti. 3 million 800, 4 milliondan so'rayapti ekan. Bu kattalarnichi? Kattalarni nechi puldan so'rayapti? Bularni mana 8 82 so'rayapti aka. 8 8 million 200 so'rayapti. 8 million 200 so'radi bozor. O'zi nechi pul deyapsiz? 10 deyapmiz. 10 million so'm. Katta qo'chqorlar so'raganlar uchun aziz obunachilar mana bu taraflari bilan ko'rsatib o'taman. Bu yoq bu nechi pul deyapsiz? Bu 5 deyapmiz. 5 million so'm ekan. Aka olar desangiz 10 so'rab Bu olaveradi. bo'layotgan narx nechi puldan shu katta? Mana adimi? 8,5 dan sotamiz aka. 8,5 million bo'lsa sotasiz. 8 million 500 dan bo'lsa sotayotganlar mana aziz obunachilar ko'raverasizlar. Qardikida akajon? Asli Surxondaryoniki. Asli Surxondaryo. Surxon Surxon. saqlangan. G'uzorga saqlangan. Ko'raverasizlar, mana aziz obunachilar G'uzorga boqilgan ekan. Surxondaryoda asli Surxondaryo qo'chqorlari ekan. Ko'raverasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Egasi. Biz aka o'zimiz soza. Nechi puldan ekan akajon? Qo'chqormi emas? O'zi qo'chqorlar aziz obunachilar. Necha oylik akajon? Choydan o'tdi. 3 oylik, kattalar. Kattalar bolalar. Kattalar 4 oylik, 5 oylik o'z qo'chqor bo'lsa, bular maydalar 3 oylik. 3 oy. Bular necha oylik? Bir oydan o'tgan bular. Bir oydan o'tgan. Nechi puldan deyapsiz? Narxi hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor soni 19 ta. 19 ta qo'chqor. Bir joyga kattalar ichida 2,5 million. Bir joyga, bir joyga hammasi 2,5 million. Bozor nechi pul so'rayapti? 21 dan so'rayapti. 2 million 100 dan so'rayapti. 19 tasi bir joyga. 19 tasi 2 million 100 ga so'rabdi. Katta kichik aralash mana aziz obunachilar. Siz bo'layotgan narx nechi pul deyapsiz? Bo'ladigan, bo'ladigan, qilib beradigan. narx. 23 dan chiqarib beraman deyapti. 2 million 300 dan bo'lsa qilib beraveradi. 19 ta qo'chqor mana katta, kichik aralash mana aziz obunachilar. Bu maydalari ham hammasi aralash 19 ta qo'chqor aka. 2 million 100 so'rabdi bozor. 2 million 300 bo'lsa berib yuboraman deyaptilar. Hardikida aka o'zi asli Dehqonobodniki. Dehqonobod, Dehqonobodda mol ekan mana azoblansa ko'raverasizlar. Bo'layotgan narxi 2 million 300 bo'lsa qilib beraman deyaptilar. Shunday. Telefon nomerlarini qo'yib o'tamiz, to'g'rimi? Qo'yamiz ha. Ayting. 93lik 93lik 248 248 1997. 1997. Mana azoblanishlar kimga shunday qo'zi qo'chqorlar kerak bo'lsa, shu nomerlarga chiqaverasizlar. Narxi ma'qul kelgan bo'lsa, akamizga telefon qilaverasizlar. Mayli akajon, sog' bo'ling. Qilaverasizlar. Assalomu alaykum, yaxshi. Nechi pul ekan? 3 milliondan, ha? 3 milliondan ekan, mana azoblanishlar. Qo'chqormi? Qo'chqor emas. Siz nechi pul so'rayapsiz aka? 22 dan uchtasi. Uchovini, uchovini bir joyga 2 million 200 dan so'rayapti ekanlar, mana akamiz. Bo'layotgan narx nechi pul o'zi sotadigan narx? 2,5 bo'lsa berasiz. 2 million 500 bo'lsa beraman deyaptilar. 2 million 200 to'g'ri kelmayaptimi? To'g'ri kelmayapti. Qardikida o'zi asli. G'ashtobod G'uzor, ha? G'uzornikiga mana zo'rlanchilik ko'raverasizlar. Qo'chqorchalar. Uchovini bir joyga 2 million 2,5 million bo'lsa berganlar. 2 million 200 so'rayapti. Bu nechi pul deyapsiz? Bu ham shunaqa. Bu ham bu ham shunaqa. Ko'raverasizlar. Necha oylik? 3 oylik, 4 oylik bu qo'chqorchalar? 3 oylik, 4 oylik qo'chqor. 3 oylik ko'z qo'chqorlar ko'raverasizlar. Sog' bo'ling aka. O'rtanchasini qo'yar qo'ying. Azobini qo'zi qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sotilyaptimi? Sotilyapti aka. Arillab ketyaptimi? Azobini qo'zi qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor aka. Bari qo'chqor aka. Nechi puldan bo'lyapti? 2,5 dan deyapmiz. 2,5 dan, ha? Bozor nechi pul so'rayapti? 22 dan so'rayapti bir joydan. Nechtadan olishdi? 50 ta, 3 ta kam 50 ta. 47 ta. 3 ta kam 50 ta ekan, 47 ta qo'zi qo'chqorlar mana azoblanishlar. 2,5 dan deyaptilar. Bir joyga nechi pul so'radingiz? 22 2 million 200 so'rayapti, to'g'rimi? Katta kichik aralash farqi yo'q. Bo'layotgan joy nechi pul mana bir joyga? To'rtga joy qo'shsa beraman bir nima. 2 million 200 ga, 2 million 200 ga bir nima qo'shsalar berar ekanlar mana azoblanishlar ko'raverasizlar. 47 ta qo'zi qo'chqorlar. 3 ta kam 47 ta qo'zi qo'chqorlar. Mana azoblanishlar kattaliklari. 3 bo'lsa 4 oylik, 5 oylik qo'zi qo'chqorlar. Ko'raverasizlar. Telefon nomer qo'yib o'tamizmi, bratan? Telefon nomer qo'yamizmi? 88lik 072 23 21. 23 20. Mayli, sog' bo'ling. Ana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar, azoblanishlar, narxi to'g'ri kelsa gaplashib o'zlaringiz kelishib olib ketaverasizlar. 47 ta ekan, 3 ta kam 50 ta ekan, pastda ko'raverasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshi. Sizdanmi aka? Kimdan aka? Yaxshi. Yaxshi bo'lgan. Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Nechi pul ekan akajon? Ha? Savdo bo'ldimi? Nechi pul sotildi? 9 million 100. 4 uchtasi. Qaysi biri? Shu uchovi? Mana shu uchovi 9 million 100 ga sotildi. Qo'chqor uchovi. Uchovi qo'chqor 9 million 100 ga sotildi. 3 milliondan tushibdi-da bunday olganda. Yuraverasiz. Qayerda bor aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Zo'rmisiz? Nechi pul ekan? Nechi puldan aka? 3,5 dan, ha? 3 million 500 dan ekan. Bozor nechi pul so'rayapti aka? 3 million 100 dan so'rayapti bir joyga. Hammasi qo'chqor. Qo'chqor bor, 10 ta. Hammasi qo'chqor. Qayerdikida? Dehqonobod. Dehqonobodniki. Oybek tog'i. Bo'layotgan narx nechi pul aka buni? Dangal narx. Shuncha shuncha sotaman degan narx. 3 dan bersin bo'ldi. 3 million 300 dan bo'lsa beraverasiz. Ichidan 6 tasini 33 dan so'rayapti. 6 tasini, ha? Katta kattalarni. Mana shu to'rtovdan tashqari mana shu 3ta katta, 6ta kattani so'rayapti ekan. 3 million 300 dan so'rabdi. Lekin bir joyga bu olsa hammasini 3 million 300 dan beraverasiz. Katta kichik aralash farqi yo'q. Mana ko'raverasizlar aziz obunachilar. Assalomu alaykum. Ona bola qo'y nechi pul bo'ladi? 5 million 500. Qaysi biri? Shu bilan ikkovi, ha? Buni balasi yo'qmi? Balasi yo'q ekan. Buni o'zi nechi pulda? 4 million. 4 million so'm ekan. Buni balasi yo'q ekan. Mana buni balachasi bor ekan. Qo'ydi. Ona bola, balasi qo'chqorchami? Qo'yma. Urg'ochi, 4,5 million deyapti. 4,5 million deyapti. Bozor nechi pul so'rayapti? 4 million 300, 4 million so'rayapti. Nechi pulga to'g'ri keladi bo'layotgan narx ona bola? 4 million 400 bo'lsa beraveradi. 4 million 400 bo'lsa beraveraman deyaptilar. Kelishtirib beradi undan ham ortiq. Buni nechi pulga berasiz? 3 million 700, 3 million 700 qilib. Qardikida? Qardiki? Buzordiki. Buzordiki. Ko'raverasiz. Ona bola qo'y so'raganlar uchun kelishtirib kelishtirib beraveradi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi puldan bo'ladi mayda qo'zichalar? Bu qo'zlar 18 dan, qo'chqor 1 million 800 dan. Hammasi qo'chqor. Bari qo'chqorcha. Bari qo'chqorcha ekan, mana aziz obunachilar 1 million 800 dan ekan. Mayda qo'zichalar so'raganlar uchun bu kelishtirib berasizmi narxini? Beramiz, beramiz. Nechi pul so'rayapti bozor? 1,5. 1 million 500 dan so'rayapti. Bir joyga. Rasm tushirgan. Ha, jiyan. Jiyannikida ha? Ha, shunisi. Ha, o'zimiz jiyanniki. O'q qaragan nima? Ha, jiyanni eslab qolinglar bo'ldi. Gapirsangmi? Gapirmanglar ham ko'p. Qo'lni ko'tarib qo'ying-da qo'lni. Ha, ana bo'ldi. O'zini ola obunachi. Unisi ham tushirib. Unisi ham bormi? U ham, u ham maydalar shunqor. Shunqorlar. Bu bo'layotgan narx nechi pul aka? Kelishtirgan. 1,5dan bo'lyapti, 1,5. Realdan so'rayapti, nechi pul qilib berasiz o'zi? Men bari qo'chqorchada. Bari kelishamiz, ha? Dehqonobod. Dehqonobod qo'zilar. Ko'raverasizlar, aziz obunachilar, hammasi qo'chqorcha ekan, 1,5 milliondan so'rabdi bozor. Ismingiz kim bo'ladi? Qaysi qanday chiqasiz? Azbek Mo'min yozsa chiqib keladi. Ijtimoiy Ha? Bucha, bular ham shu narxmi? 13 dan, ha? Arzondan ham aytaylik. Bu ham qo'chqor ekan, mana hammasi. Jiyan turchi? Ye, odam samala biladi. Bular maqtab turibdi. Kichkina kichkina qo'chqorchalar. So'ragan obunachilar 1 million 300 dan deyaptilar. Buni nechi pul so'rayapti aka? 1 million 100 dan so'rabdi. Jiyanimiz o'zi boqqan. Da bitta qo'l ko'tarib qo'y bo'ladi shu. Sog' bo'linglar. Kimdan ekan bu? Bizdan aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ularga 13 dan deyapmiz kammi? 1 million 300 aka. Kelishtirib beramiz. 300 dan, ha? 1 million 300 dan ekan, mana obunachilar. Qo'chqor, ha? Qo'chqor urg'ochi aralash. Qo'chqorlarni nechi pul bo'ladi? Qo'chqorlar 14 dan. Urg'ochilar 13 dan. Urg'ochilar 1 million 300 dan, ha? Mana aziz obunachilar, mayda qo'zi qo'chqorlar so'raganlar uchun qo'yi ham bor ekan, aralash ekan. Qo'ylari 1 million 300 dan ekan, qo'chqorlari 1 million 400 dan ekan. Dastavkalar bepul ekan. Bozor nechi pul so'radi qo'ychalar? Bozor aka arzon so'rayapti. Nechi pullar? 11,5 dan bermayapmiz. 1 million 150. Bir joyga. Bir joyga 20 ta ekan. Bir joyga 1 million 150 dan so'rabdi. Qo'y, qo'chqor aralash hammasini Telefon yopib ko'rasizlar. Telefonda yozamiz hozir. Qo'chqorlar nechi pul bo'layotgan narx? Qo'chqorlarimi? Qo'chqorlar Hammasini siz bo'layotgan narxini arzon qilib kelishtirib aytsangiz, o'sha odam telefon qiladi sizga. Qimmat aytsa, Qo'chqorlarni aka- telefon qilmaydi. 1,5 dan demaymiz, 14 dan olib ko'rishsin aka. 14 dan ham demang, Bo'ldi aka, 14 dan ham demaymiz, obunachilarimizga 13 dan olib ko'rsin qo'chqorlar. 1 million 300 dan, ha? Ha. E, boshida katta kichik aralash, ha? Boshdagilar aka 12 dan deymiz ular. 1 million 700 dan bular. Ha. 1 million million ikki. Bu maydalar 13 dan, ha? Maydalar 13 dan ekan. Mana obunachilar, telefon nomerini ayting endi. 99lik 99lik 204 204 98 28. 98 28, ha? Mana obunachilar, narx kimga ma'qul bo'lsa, ana shu nomerlarga chiqaverasizlar, kelishtirib, kelishtirib olib ketaverasizlar. Доставка si bepul deyaptilar. Mana akamiz qayerdikida? Zordik aka. Zo'rdik, a? Ko'raverasizlar, obunachilar. Narx ma'qul bo'lsa, shu akamizga telefon qilib, narxini kelishib olib ketaverasizlar. Mayli aka, sog' bo'ling. Aka, nima deb yozishib? Azbek Mo'min yozib. Azbek Mo'min. Odan yig'ibsiz-da? Ha? Shu do'stlar so'raganlar uchun katta setka qilib o'rab qo'yibdilar akamiz. Nechi puldi? Aka? 32 dan. 3 million 200 dan katta kichik aralash. Ha. 3 million 200 dan ekan, do'st va qo'chqorlar so'raganlar uchun mana aziz obunachilar, katta qilib so'ralgan turibdi. Bozor nechi pul so'rayapti? Bozor 28 dan. 2 million 800 dan so'rayapti, ha? 2 million 800 dan so'rayapti bozor. Bu bo'layotgan Qaysi? narx nechi pul aka, kelishtirib bergan narx? Sariqmi? 3,5 bering aka. Men ki aka. Aka 32 ga bermadimi o'sha? Ko'rasizlar, aziz obunachilar. Sarig'i qachon arqaga turdi o'sha? Nechi pul so'rayapsiz aka sarig'ini? 27. 27. Bu bo'layotgan narx nechi pul aka? 3 million 2 million 800 so'radi dedi. 3,5. 3,5 donayami? Bir joygacha? 28. Bir joyga 2 million 800 dan beraveraman deyaptilar. Dona 3,5 ekan, aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Arabxona akami? Ha. Arabxonani qo'shqorlar. Do'st va qo'chqorlar so'raganlar uchun ko'raverasiz.